شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rohmanir rohiym assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ahmad ibn nasir at attayor hafizahullohni ramazon oyini majlislari deb nomlangan kitobidan darsimizni davom etkazamiz bugungi dars o'n to'qqizinchi dars bugungi darsimizda sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz go'zal xulq haqida gaplashamiz go'zal xulq go'zal xulq u nima degani go'zal xulqni islom dinida qanday bir martabasi bor islom dinida maqsad faqat amal qilishmi yoki go'zal xulq sohibi bo'lishmi mana shu mavzular haqida gaplashamiz shuni bilingki go'zal xulqni islom dinimizda juda katta darajasi bor ta'rifga til ojiz bo'lgan o'rni bor ya'ni mana shu go'zal xulq islomiy jamiyatni asoslashdagi asosiy poydevor deb turib e'tiborga olinadi madaniyatni rivojlantirishda mustahkam asos deb e'tiborga olinadi va hamda nafslarni ya'ni ko'p ishlarga unamaydigan bir ajoyib g'alati bo'lgan insonlarni poklashdagi asosiy nuqta mana shu xulq deb turib e'tiborga olinadi bu xulq payg'ambarlarni da'vati payg'ambarlar mana shu xulqqa go'zal xulqqa da'vat qilgan va allohni mo'min bo'lgan bandalarini ziynati taqvodor bo'lgan odamlarni rayhoni taqvodor bo'lgan odamlarni rayhoni mana shu go'zal xulq va hamda solih bo'lgan insonlarni bezegi islom dini barcha oliy xulqlarga da'vat qildi yomon bo'lgan xulqlardan islom dini qaytardi islom musulmonlarni oliy xulq ustida tarbiyaladi yuksak maqtalinadigan odoblar ustida tarbiyaladi islom dini insonlarni go'zal bo'lgan ishlarni qilishlikka undadi to'g'ri so'zlarni gapirishlikka undadi demak bu islom ummati axloq ummati deb e'tiborga olinadi axloq ummati deb e'tiborga olinadi va hamda izzat va yuksak xulqlarni ramzi deb e'tiborga olinadi zero bu o'zi oyatlarda kelgan qur'oni karimda olloh aytgan mana ba'zi saraflar aytgan ekan likulli shayin har bir narsani asosi bor islomni asosi go'zal xulq deb turib aytgan ekan ulamolar go'zal xulqqa ajoyib bir ta'riflar berib gapirishgan shu ta'riflardan aytishadiki va vajh deb turib aytiladi o'zi aslida shirin suhan degani bu bitta ma'nosi ya'ni mana go'zal xulq sohibi qanaqa bo'lishi kerak deb turib aytiladigan bo'lsa inson iloji boricha yaxshilikni sarf qiladigan odam bo'lishi kerak va hamda aziyatga sabr sabrbardosh qiladigan va ochiq chehrali bo'lishi kerak ya'ni doim kulib yuradigan insonlarga kulib qaraydigan bo'lishi kerak ya'ni bu degani maqsad nima xumraygan odam bo'lmasligi kerak deyaptida muz odam bo'lmasligi kerak ya'ni nada deb aytilyapti bu nima degani shu yaxshilikni molu dunyoni sarflash degani masalan mehmon kelib qolsa mehmoningizni hurmat qilishingiz kerak bo'ladi shu sizni go'zal xulqingiz va hamda qo'shningizni hurmat qilishingiz kerak bo'ladi masalan muhtoj bo'lgan odamga molu dunyo berib turishingiz boshqalarni xizmatida bo'lishingiz kerak bo'ladi mana shu go'zal xulqda endi agarda sizga mehmon kelsa uf yana keldi deb turib ichingizda mana shunaqa narsalar o'tadigan bo'lsa to'ydirdi mana shu odam deb turib shu narsalar o'tadigan bo'lsa bilaveringki mana shu narsa nima bo'ladi sizda go'zal xulq yo'q go'zal xulq yo'q degani endi ba'zi odamlar ba'zi odamlar o'zini aka ukasi yoki bo'lmasa opa singillari ziyoratga keladigan bo'lsa hatto o'zini aka ukalari opa singillaridan bezib uf deb turib aytadi de. inson mana shunday narsalardan o'zini bezayotganligini o'zini jirkanayotganligini zohir qilmaslik kerak alloh taolo tortib qo'yishi mumkin tortib qo'yadi ham alloh taolo agar alloh taolo bir insonga bir ne'mat beradigan bo'lsa inson ana shu ne'matga noshukurlik bilan e'tibor berib yuradigan bo'lsa ya'ni noshukurlik qiladigan bo'lsa alloh taolo tortib qo'yadi bizni payg'ambarimiz sollollohu alayhi vasallam insonlarni ichida eng mukarram inson edi so'rab kelgan odamga qaytarib yubormardi so'rab kelgan odamga albatta bu narsa berardi va o'zini ahlini xizmatida bo'lardi ularga yordam berardi uy ishlarida ularga qarashardi uy ishlarida qarang o'zini ahliga qarashardi va yana biz mana yuqorida go'zal xulqni ta'rifini aytyapmizku yaxshilikni sarflash aziyatga sabr qilish sabrbardosh ochiq chehrali deb turib endi aziyatga sabr sabrbardosh qilish nima degani aziyatga sabr sabrbardosh qilish degani insonlarni aziyatidan masalan siz insonlarni aziyatiga albatta yo'liqasizda bu hayotda yashaysizmi insonlarni qo'polligi bo'ladi insonlarni dag'alligi bo'ladi gap so'z eshitasiz masalan ana shu narsaga sabr sabrbardosh qilish kerak masalan inson sabr sabrbardosh qilmasa nimaga sen men haqimda gap gapirasan deb turib borib u bilan tortishib u bilan urushib kelaveradigan odam bo'ladigan bo'lsa unda bu odam bu jamiyatda olmaydi hammaga qora ko'rinadi hammani og'zida yana battar gapiriladigan bo'ladi o'zi aslida maqsad shuni bilingki odamlar bizni chiroyli bir gaplar bilan maqtash emas mayli odamlar yomonlasa yomonlayversin lekin siz o'zingizni biling ana shu narsa muhim siz o'zingizni qanaqaligingizni biling siz o'zingiz qanday odamsiz olloh bilan sizni aloqangiz qanaqa ana shu narsani biling bu odamlarni qo'ying odamlar gapiraveradi xalq og'ziga elak tutib bo'lmas deydiyu mana o'zimizna kattalar gapiraveradi u odamlar shuning uchun ham odamlarni gapirayotgan holatda tepib qo'yaverish kerak hozirgi kunda odamlar tili bilan yuradigan bo'lib ketgan oyog'i bilan emas shu gapirib yuradida hatto yosh navqiron bo'lgan yigitlar ham erkak bo'lishni o'rniga ana shu tili bilan yuradigan bo'lib qolgan anas roziyallohu anhu aytadi qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'n yil xizmat qildim xudo haqqi biror marta rasululloh meni so'kmadi biror marta uf deb turib aytmadi biror bir narsani qilgan bo'lsam nimaga qildingiz biror bir narsani qilmagan bo'lsam nimaga shuni qilib qo'ymading deb turib hech ham gapirmadi allohu akbar o'n yila o'n yila biron marta so'kish ya o'n yil rasulullohni lozim tutib yurdi hatto rasululloh unga uf ham demadi qiyam biron bir ishiga malomat qilmadi nimaga qilding deb turib hech bir dashnom eshitmadi ammo ba'zi bir insonlar bor agar siz uni oldida bir kun turib qoladigan bo'lsangiz uf deydi so'kadi malomat qiladi mana shunaqa odamlar bor bezib ketadi bu odamda tamom sabr bardosh yo'qligini alomati bu demak go'zal xulqni juda katta qismi yo'q bu odamda va yana go'zal xulqni biz aytganimizda nima deb aytdik ochiq chehrali bo'lishlik kerak deb aytdik demak bu degani kulib yurishlik kerak xuvraygan odam bo'lmaslik kerak mana jobir roziyallohu anhu aytadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam meni ko'rsalar illo meni yuzimga tabassum qilardi ya'ni rasululloh meni ko'rsanglar tabassum qilardi deyaptida rasululloh o'zi kimni ko'rsa tabassum qilardi hamma shuna deb o'ylardi rasululloh meni yaxshi ko'radi menga tabassum qilyapti deb turib o'ylardi u rasulullohni xulqi go'zalligi rasulullohni xulqi o'ta ham go'zal bo'lganligida. qarang demak mana shu go'zal xulqni ta'rifida yaxshilikni imkon qadar qilasiz odamlarni aziyatiga sabr sabrbardosh qilasiz va hamda odamlarni yuziga chiroyli kulib tabassum qilib turib nazar tashlaysiz tabassum qilasiz ya'ni bu degani humrayib yurmaysiz demoqchida mana shu de. rasululloh sallallohu alayhi va sallamning holati edi qarang rasululloh sallallohu alayhi va sallamni biz hayotiga qaraydigan bo'lsak, rasulullohni holati biron bir insonni ba bir boshiga tushadigan bo'lsa albatta u inson shunaqa siqilganligidan sabr sabrbardosh qilolmay o'lib qolishi mumkinda rasulullohni mana o'zi tirik bo'lgan chog'larida deyarli hamma farzandi o'tib ketadi hayotdan farzanddan judo bo'lish juda insonga og'ir botadi juda og'ir botadi mana shunday holatlar bo'ldi butun yaqinlaridan ajradi ota onasidan ajradi yetim bo'lib katta bo'ldi mana shu rasulullohni holati bo'lganda lekin biron bir inson bilan rasululloh ko'rishsa ana shu insonga tabassum qilib olardi xurayardi ba'zi bi insonlarda umuman tabassum ham ko'rilmaydida illo kam ko'riladi unga qarab turib aytasizki ha kularkansan a sen ham deb qo'yasizda hatto yana shuni bilingki go'zal xulq sohibi mo'minlarni iymon jihatidan eng komili bo'ladi qarang iymoningiz ham komil bo'ladi go'zal xulqli bo'lsangiz zero rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadiki mo'minlarni iymonda eng komili xulqlari go'zal bo'lgani demak iymonigiz komil bo'lsa ana shu sizni xulqingizni go'zalligini alomatida de. demak xulqingizni go'zal qilishlikka harakat qilavering alloh subhanava taolo o'zi iymoningizni komil qilib qo'yadi va hamda ana shu xulqi go'zal bo'lgan inson rasulullohga eng suyumli bo'lgan odamlardan bo'ladi va qiyomat kunida ertaga rasulullohga yaqin joylarda o'tiradi zero rasululloh aytadiyu sizlarni ichinglarda menga eng suyumli bo'lgan va hamda qiyomat kunida meni oldimga meni yaqinimga o'tiradigan inson xulqlari go'zal bo'lgan inson deb aytganlar imom termiziy rivoyat qilgan shayx alboaidga demak go'zal xulqli odam halimli bo'lgan inson ro'zador bo'lgan odamlarni darajasiga ham yetib oladida o'zi ro'za tutmaydigan bo'lsa ham va hamda doim charchamasdan namoz o'qib ya'ni bu degani kechalari namoz o'qiydigan kunduzlari ro'za tutadigan odamni darajasiga yetib oladi zero rasululloh mana shu haqida hadis aytadiyu imom imom termiziyda imom ahmadda rivoyat qilingan bu hadis kishi deydi mana rasululloh go'zal xulq bilan ro'zador va hamda kechalari namoz o'qiydigan odamni darajasi yetib oladi degan demak xulqingiz go'zal bo'lsin ana shu o'zi juda katta bir yutuq bo'ladi undan tashqari ibodatlar bilan ertaga qiyomatda martabangiz oliy bo'ladi go'zal xulq nafl namozdan nafl ro'zalardan kechalari turib namoz o'qishdan ko'ra taroziga og'irroq o'tiradi rasululloh mana shu haqida aytadi go'zal xulqdan ko'ra taroziga og'irroq biror bir narsa yo'q deganlar demak yomon xulq bo'lsa u mana shu go'zal xulqni teskarisi yomon xulq juda katta balo bo'ladi u atrofga yoyilgan yomonlik u yomon xulq sohibi faqat g'am qayg'uda yashaydi uni ahli ham siqilib badbaxt bo'lib yuradi qo'lni qo'shnilari siqiladi boshqalar siqiladi abu hazib rh aytadiki xulqi yomon bo'lgan odam insonlarni ichida eng badbaxt bo'lgan odam bo'ladi ana shu odamdan o'zi ham balolanadi ya'ni o'zidan o'zi ham balolanadi ayoli aziyat chekadi farzandlari aziyat chekadi hattoki bu odam uyga kirar ekan u xonadon ahli xursandchilik bo'lib o'tirgan holatda ana shu odamni xulqi yomon bo'lgan odamni ovozini eshitgan zahotiila undan nafratlanib undan jirkinisha boshlaydi undan qo'rqqanligi uchun hatto mana shu xulqi yomon bo'lgan insonni ulug'i ham deyapti qarang tosh otgandan ko'ra mana shu xulqi yomon bo'lgan odamdan qochadi deyapti uni masalan bir hayvonni tosh bilan ursangiz o'zi qochadi lekin xulqi yomon bo'lgan odamdan yana ham yomonroq qochadi deyaptida de. hattoki bu odamni masalan bir iti bo'lsa iti bu odamni ko'rsada ana shu iti ham bir devorni tagiga borib pisib yotib oladi deb aytyapti de. ya'ni budi gene, budi gene. bu degani bu degani bu odam bemalol ana shu it boqisin degani emas de. misol tariqasida aytganda ya'ni de. hatto it uni ko'radigan bo'lsa devor tagiga pisib yotib oladi hatto mushuki uni ko'radigan de. bo'lsa mushuk ham bundan qochadi deyapti mana abu hazim rohimaloh haqiqatda to'g'ri aytgan qarang haqiqatda to'g'ri aytgan demak xulqi yomon bo'lgan odam o'ziga o'zi ham toqat yetmaydida o'zi ham siqilib yuraveradi u nihoyatda g'am qayg'uda siqilishlikda işte bo'ladi doim qovoq solinib yurgan odam tabassumi oz va hamda tanqidi ko'p odam bo'ladi hammani nima qilaveradi ayblaveradi ha bu unaqa bu bunaqa deyarli qarang hammamizda shu narsa bor ha deyarli u unaqa bu bunaqa deymiz gina kudrati yomon bo'ladi bu odamlarni demak mana shu xulqi yomon bo'lgan odamda qalbingizda birovga gina sahlaysiz masalan bir kulmaysiz mana shu narsada qarang endi bu joyda mana qisqacha bizga mana shu go'zal xulq haqida gapirib berdi ya'ni qisqacha gapirdi ja ko'p mavzularni gapirgani yo'q lekin asosiy mana go'zal xulq sohibi yuqorida aytilgandek imkon qadar yaxshilik qiladi aziyatlarga sabr sabrbardosh qiladi aziyatlarga sabr sabrbardosh qiladi va odamlarni yuziga tabassum bilan qaraydi o'zi birodaringizni yuziga tabassum bilan qarashingiz ham bu sadaqa bo'ladi sizga ajr bo'ladi xumrayib qarasangiz unga ham boshqacha hayol keladi bu nimaga menga qovog'ini solyaptikan men unga nima qildimikin deb turib hayol keladida endi doim siz qovoq solib yuradigan bo'lsangiz ya'ni xulqingiz yomon bo'ladigan bo'lsa o'ziz siqilib yurasiz o'zi birodarlaringizga ham umuman bir sadaq kelmaydi ya'ni tabassumingiz oz bo'ladi hammani gapirib tashlaydigan odam bo'lasizgina qudratigiz bo'ladi olloh saqlasin mana shunday yomon xulqlardan va hamda alloh taolo o'zi bizdan rozi bo'ladigan uslubda iymonni amalga oshirishni o'zi bizga rizq qilib bersin va bizni ota onamizni barcha musulmonlarni alloh taolo o'zi mag'firat qilsin ya robbil alamin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh